2021 yıl 19 avgust günü Surxondaryo viloyati Sarosiyo tumani Suqda mahallasi hududidan o'tuvchi 4R107 yo'lning 29 kilometrida odam o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Hozir biz aynan ushbu hududda turibmiz. Voqea joyiga kelib, mutaxassislar yordamida sodir etilgan yo'l transport hodisasini kelib chiqishiga sabab bo'lgan omillarni o'rganganimizda quyidagilar ma'lum bo'ldi. KAMAZ rusumli transport vositasi xavfli burilish o'zini yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelib, oldinda xavfli burilish borligi qolaversa, nishobliga inobatga olmagan holda haydovchimiz tajribasizligi hamda yoshligi evaziga boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishdan harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasini yo'nalishga chiqib ketib, yo'l transport hodisasi sodir etyapti. Voqea joyiga kelib quyidagilarni o'rgandik. Yo'l yotiq chiziqlari mavjud, yo'l belgilari o'rnatilgan. Ushbu yo'l 2021 yil mart oyida to'liq ta'mirdan chiqarilgan va foydalanishga topshirilgan. Kelgusida ushbu yo'l transport hodisasini oldini olish maqsadida yo'l harakat xavfsizligi xodimlari bilan birgalikda tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari birgalikda ushbu hududlarda yo'l transport hodisasini oldini olish uchun barcha profilaktik chora-tadbirlarni ko'ramiz va mana shunday holatlarni oldini olish uchun haydovchilar o'rtasida targ'ibot ishlarini kuchaytiramiz. Tangerdagi yuk tashab qaytayotgan edim. Poworotdan burildim. Burilgan paytim jentra kelayotganda palazani o'rtaga olib kelayotgan edi. Men yo'limga chiqib kelayotgan uchun to'rimizlab keldim. Shu mashinada oldi baloni portlab ketdidan keyin strechiga qarab mashin ketib qoldi. Shu baxtsiz hodisa keyin ro'y berdi. Qaysi tomondagi oldi balon? Oldi bu. Chap tomondagi oldi balon ushladi, reski yaqa tortib ketdi oldiga. Haydovchilik malakangizga necha yil bo'lgan? Haydovchilik guvohnomasi qachon olgansiz? 5 yil bo'ldi. Yani 5 yildan buyon mana shu yuk avtomashinasi boshqarasiz. Tezligingiz qanaqa edi tezligingiz? Taxmin. Shu 60, 70 lar chamasi. Bu o'sha boyagi tog'da ichidagi yo'ldan har doim undan oldin ham yurgansizmi yoki birinchi marta yurishingizmi? Yo'q, men 5-6 yildan beri yo'qqa qatnayman. Yo'lni yaxshi bilasiz. Bu yoqqa bir 5-6 yildan beri pasht har kuni borib kelamanda. Yaxshi bilasiz, yo'lda ahvolini. Har 2 kunda bo'lmaganda 2 kunda bir marta boramanda. O'sha siz harakatlanib kelayotgan vaqtingizda siz xavfli burilishdan chiqib kelyapsiz, to'g'rimi? O'sha xavfli burilish borligini bilardingiz. Shuning uchun men kengish poworotga burilganman, agar e'tibor bergan bo'lsangiz. Misol uchun ko'p mashin shoshib keladidan keyin bu yoqqa tiqilib keladi. Men kengish poworotga burilganman. Ko'chaga chiqishdan oldin avtomashinangizni bir texnik holatini ko'zga kechirganmidingiz yo'qmi o'zingiz tekshirganmisiz? Yurib turgan yaxshi balon edi. Yurib turgan yaxshi balon edi. Bosimini, boshqasini ko'rganmidingiz, tekshirganmidingiz? Ha, o'q, to'rimiz qattiq bosildi, mana kalotkalarda samodrejeniya berib ushlab qoldi. Qiyani guvoh bo'lib turibsiz-da shu yerda. Hammasi nimaning orqasidan? Hammasi o'sha shoshma-shosharligimiz bor. Bizda hozir mana shu haydovchilar o'rtasidagi bir huquqiy madaniyatni shakllanmaganligi oqibatida mana shu mudhish voqealar kelib chiqyapti. Hozir hayotimizda hamma har bitta xonadonda, 2-3 ta xonadonda 2 ta oiladan bittasida mashina bor. Hech bo'lmaganda-da. Bu endi bu narsani hech kim qasddan qilmaydi, lekin o'sha ehtiyotsizligimiz orqamizdan, malakasizligimiz orqasidan mana shunday voqea kelib chiqyapti. Hozir mana shu yerda KAMAZ egasi ham, Gentra'ning egasi ham, buni masalan hamma bu yer ikkalasi ham tezlikni oshirgan, ikkala tomondan ham mana shunday bir mudhish voqeaga bir sababchi bo'lyapti. Endi hozir buni tergov hali davom etadi, tergov davomida yana aniq bo'ladi, kim nima qani kimning aybi ko'proq, lekin o'rtoqlar nima bo'lishidan qat'iy nazar hozir mana aytib o'tilyapti, mana shu narsadan xulosa chiqarishimiz kerak. O'zi bu narsani o'zi oldini olishimiz kerak. Endi bu narsa bo'lgandan keyin shundan xulosa chiqarib borib shu uydagilarimizda, yaqinlarimizda hammani uyida mashina bor. Hammada qarindoshda bor, akasida bor, yaqinlarida bor. Hammamiz ogohlantirishimiz kerak. Bundan keyin o'sha belgilangan tezlikdan yo'limiz ravon bo'lgandan keyin tezlikni oshiramiz. Yo'limiz agar talabga javob bermaydigan bo'lsa, unga ham bir e'tiroz bildiriladi. Qaysi biriga ko'nikamiz o'zi? Qachongacha?